Mən 4 yaşımda 40 milyon prosmotrum var. Yo'g'i. Mən 4 yaşımda qum o'ynaganman. Mən 4 yaşımda Registonda qo'shiq aytganman. Mən 4 yaşımda qum o'ynaganman. Mən 6 yaşımdan Dramalaxtni 6 marta ko'rsatuviga borganman. Mən 6 yaşımda 1 marta G'ijduvonga borganman. Kim menga yoqmayapti bu o'yin? Jo'rabek boshqa o'yin o'ynaylik. MTV Show dasturining bugungi mehmoni Jo'rabek Jo'rayev. Tomoshabinlar, Milliy Telegramda MTV Show dasturining navbatdagi soni Kamila Mirshakar Fayzullayev hamda Dostonbek Ubaydullayev kayfiyatingizni ko'tarishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hammangizga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Va biz dastur boshlash arafasida turibmiz. Shuning uchun barchangizdan iltimos, uyali telefonlaringizni o'chirib, eshik derazalarini yopib, diqqat bilan ekran qarshisidan joy olishingizni so'raymiz. Chunki telefon ham yomon chalg'itadi odamni. Albatta. Mana rulda yuradigan odamsiz. Bir kunda necha marta telefonda gaplashib yo'ldan o'tayotgan piyodani yaxshi so'zlar bilan eslaysiz? Ha, juda ham ko'p marta eslayman. Undan tashqari hozir hali quloqchinlarni taqib olib yuradigan yosh qizchalarimiz juda ham ko'p. Yo'ldan o'tishadi, hali quloq signalni ham eshitmaydi, gapirganingizni ham eshitmaydi, foydasi yo'q xullas, hech narsa. Ruslar yaxshi maqoli bor. Tamirat taks muzika deydi-ku. Ha, yo'q. Ixtiyot bo'lish kerak, ixtiyot bo'lish kerak. Lekin bilasizmi nima uchun taqib yuradi ular ko'chada quloqchinni? Agar shundoq ko'chaga chiqsangiz, mashinalar signal chalgan to'polon-ku. O'shanda shundoq taqib olsangiz, hech kim signal chalmaydi sizga. Bemalol ketaverasiz. Majadi? Balki oxirgi qadamlaringizdir, lekin o'shani musiqa bilan o'tasiz. Balki oxirgi qadamlaringiz. Baribirda iloji yo'q. Lekin Finlandiyada ularni ogohlantiraverib, oxiri charchab, maxsus yo'l belgisi o'ylab topishibdi. Xo'sh. U belgida chizib qo'yilgan, yo'ldan o'tishda ehtiyot bo'ling, u shoferlar uchun qilingan. Hozir yo'ldan piyodalar o'tadi degan belgilar bor-ku? O'shanga o'xshagan, faqat endi yo'ldan telefonda gaplashayotgan piyodalar o'tadi degan belgi. Uni ko'rgandan keyin siz sekin tezlikni pasaytirib, signalni balandlantirib, keyin sekin o'tavorishingizga to'g'ri keladi. Iloji yo'q, iloji yo'q, chunki hozir mana biz shuncha gapiryapmiz, lekin ular bizni eshitmayapti. Chunki quloqda naushnik bor hozir. Muzikani baland qilib qo'ygan, bizani eshitmayapti. Yo'l qoidasi umr foydasi deb bekorga aytishmaydi. O'zingizni ehtiyot qilingansizlar. MTV Show boshladik. Mazza qiling, marhamat. Xo'sh, demak, har doimgidek yangiliklardan boshlasak ham bo'ladi, lekin mana eshitdinglarmi, juda ham ajoyib qo'shiq bilan chiqib keldik hozir. Hit road. Bramallab ko'ndirdik. Haqiqatdan Minora guruhi xohlagan qo'shig'ingizni siz xohlagan tarzda kuylab berishi mumkin. Xohlasangiz yomon kuylab beradi, xohlasangiz zo'r qilib kuylab beradi. Sizga qanaqasi yoqsa o'shanaqa qilib. Bitta narsani so'ramoqchi edimda men. Minora guruhida chunki. Chunki Minora guruhida. Balandada ular. Balandda ular. Baland bolalarda ular, bala. Oyog'i yerdan uzilgan bolalar. Ha, o'shaning uchun xohlagan narsasini xohlagancha aytyapsiz. Aytaveradi. Yoqmasa demak sizni didingiz yomon ekan. Ana. Lekin nima bo'lganda ham bitta narsaga hayron qolamanda. Har gal mana Minora guruhi bo'ladimi, boshqa san'atkorlar bo'ladimi, jonli ijroda qo'shiq kuylaydi-ku. Xo'sh. Nimaga aksirgisi kelib qolmaydi o'sha paytda? Yo, ashula aytgan paytda aksirish qiyin narsa. Esnab qo'ymaydi. Yo, o'zi jonli qo'shiq ijro etayotganingizda so'zlarni eslash, notadan chiqib ketmaslik atroflarga, o'shani hayajonida u aksirish yo'lda tursin. Ha, bu unaqa bo'lmaydi. Boshqa narsa bo'lmaydi unaqa. Siz qayerdan bilasiz? Siz ham aytganmisiz jonli? Xo'sh, akajon. Xohlasangiz hozir ham aytib beraman. Xo'p, qani?
Hozir ham aytib beraman. Yo'q, qo'ying, qo'ying. Boshda va'da berdik, kayfiyatingizni ko'taramiz deb muxlislarga. Demak, ketdik. Yo, tushib ketyapti, lekin minora guruhi ham sal anaqa. Mayli, ishlasin. Yo'q, minora guruhiga gap bo'lishi mumkin emas. Demak, birinchi xabarimiz Urganchlik fuqaroga narkotik deb aldab isiriq sotgani uchun firibgarlik jinoyat ishi ochildi. Isiriq sotibdi, nima qiladi jinoyat ishi ochib? Hazirlashgan u. Anu narkotik sotib olaman degan odamni ham huquqlari bor. U narkotik deb o'ylab sotib olmoqchi bo'lgan uni. Ko'p pul olib qo'ygan-da isiriq uchun. Qarang, batafsil. Urganchlik fuqaro 2.7 gram narkotik sotayotgan paytda ushlangan. Biroq narkotik ekspertizadan o'tkazilganda bu oddiy isiriq bo'lib chiqqan. Endi esa unga firibgarlik aybi qo'yilib, jinoiy ish ochilgan. Va ana endi aldoqchi agar narkotik modda bo'lganida 5 yilgacha qamalishi mumkin edi, hozir 3 yilgacha qamalish ehtimoli bor. Hozir endi ana sudga chiqib o'tganlar unaqa deyshotgandir ana chiqib gapiradigan odamlar bo'ladi-ku. Haligi avtomobildan saqlaningiz filmida Detichkin aybdor. Lekin u aybdor emas. Lekin u aybdor emas, rostdan. To'g'risi isiriq sotgandi u. Isiriq sotgan, isiriq. Aybdor emasdi. Balki bu shu yo'l bilan giyohvandlikka qarshi kurashmoqchi bo'lgan. Haqiqatan ham. Ha? Balkim haligini iste'mol qilib ko'rganda haligi odam isirig'i balkim shu yoqib qolardi. Ha? Balki shu yoqib qolar, chunki hammasi insonning psixologik holatiga bog'liq-da. U odamga ko'z tegmasligi uchun iste'mol qilinar balkim. Endi to'g'ri, balki u shuni isirig'ini sotib olib, narkotikchalik bir qanaqadir sarxush bo'lmas, lekin shamollamaydi. O'shani aytaman-da, ko'z tegmaydi. Ko'z tegmaydi. Aqli kiradi, kelasi safar isirig'ini arzonroq aptekadan olish mumkinligiga aqli yetadi. Qaniydi hammasi shu isiriqqa o'tib ketsa. Demak, bu inson o'zicha narkotiklarga qarshi kurashishni boshlagan yoki shunchaki aldagan bo'lishi ham mumkin. E'tibor berganmisiz? Siz narkotiklarga yo'q deng, yozuv ilib qo'yishadi-ku hamyoqda. Nima degan? Narkotiklarga yo'q deng degan. Biz narkotiklarga qarshimiz, narkotiklarga yo'q deng degan. Nimaga faqat metroda yopishtirishgan shuni? Men bilmayman. Narkotik puli bor odam metroda yurarmikan-a? Endi bir tarafdan o'ylab qarasangiz, u ham qimmat turadigan narsa, balki puli qolmasdan taksiga metroga tushib ketsa kerak-da. Mashinasini sotib oxirgi pullarini narkotikka sarflab dabdala bo'lgandan keyin tushadi metroga narkotiklarga yo'q deysa, endimi deydi. Undan tashqari o't salqinroq. Keyin yerni teylarda yurishni yaxshi ko'radi-da bunaqa paytda odam. Menimcha narkotiklarga yo'q deing degan yozuvni mana chet eldan bizaga inomarkalar kiradi-ku, chet el mashinalari. O'shalar kirayotgan paytda nimani o'zida, tamojnini o'zida ichiga yozib chiqarish kerak uni. Narkotikki yo'q deing deb. Ha, tomiga yozib. O'tirib narkotiklarga yo'q deing. Xo'p, chunki ular xo'p ham deb qo'yishi mumkin-da, puli bor. To'ppa to'g'ri. Metroda yuradigan odam xo'p deb qo'ymaydi. Nima bo'lganda ham biz narkotiklarga qarshimiz, isiriqqa emas lekin. Siz ham yo'q deing. Siz ham yo'q deing. Aziz teletomoshabinlar, ayni damda jahon chempionati Rossiyaning bir necha shaharlarida davom etyapti va biz ham qarab turganimiz yo'q. Chunki biz qarab turadigan narsa ham yo'q hozir jahon chempionatida. To'ppa to'g'ri, qarab turganimiz yo'q. Qarab turganimiz yo'q. Televizorga ham qaramayapmiz. Sabablarini chuqur o'rganyapmiz. Nima uchun bizning terma jamoamiz yetib bormadi jahon chempionatigacha? Chuqur o'rganyapmiz va diqqat, kutilmagan xulosa. O'zbek futbolchilariga ma'naviyat yetishmayapti. Nima? Ma'naviyat. Darsi? Jismoniy tarbiya emas. Zo'rku. Futbolchilarimiz uchun ma'naviyat soatlari tashkil etiladi. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasining birinchi vitse-premyeri farmoyishiga binoan har oyning ilk dushanba kunida barcha futbolchilarimizga ma'naviyat darslari o'rnatiladi. Ana endi jahon chempionatiga chiqamiz azizlar. Ma'naviyatli bo'lib chiqamiz jahon chempionatiga. Xo'p, ma'naviyat darsi o'tdi deylik. Ma'naviyat darsini o'tishyapti. Keyin uni nima edi? Imtihonni ham topshirish kerak bo'ladi-ku, to'g'rimi? Imtihonni ham topshirish kerak. Undan o'tish olmasa nima qilamiz? Undan o'tish olmasa, imtihondan o'tish olmasa nima? Mana imtihondan o'tganlar terma jamoa bo'ladi-da. Keyin zaxira o'rindig'ida hamma ma'naviyatsizlar qolib ketadi. Imtihondan o'ta olmaganlar. Ma'naviyatlilari ketadi. Keyin e'lon qiladi anu kommentatorlar ham. Hozir 15-chi raqamdagi ma'naviyatli o'yinchining o'rniga 21-chi raqamdagi ma'naviyatsiz tushyapti. Ya, buning foydasi bor, chunki balki ko'proq yutishni boshlamas futbolchilarimiz ma'naviyat soatlaridan keyin, lekin yutqizgan paytlari so'kinmaydi. So'kinmaydi. Keyin kamera ham yaqindan olgan paytda tuflamaydi. Yo'q, hech ahamiyat berganmisiz? Mana shu futbolistlarni mana shu yaqin qilib oldi, futbol ko'rib o'tirganimda albatta tuflaydi. O'sha kadrni siz ham ko'rgansiz, men ham ko'rganman, minora guruhi ham, hamma tomoshabinlarimiz ko'rgan, faqat bitta odam ko'rmagan. Kim? Babayan ko'rganda chimmi o'pmagan bo'lardi.
Ha, haqiqatdan ham. Balki ko'rib o'payotgandir, yoqar, bilmayman. Balkim bo'lishi mumkin. Xullas, futbolchilarimiz bilan ishlash davom etyapti va o'ylaymizki, lekin agar ma'naviyat darslari, madaniyatdan ham dars o'tilsa, ertaga bir kun stadionlarga tushsangiz, muxlislarga ham o'sha darslarni qo'yish kerak o'zi. Stadionlarda har dushanba ma'naviyatdan dars berish kerak. Shunda agar hakam nimadir xato qilsa ham, sudya, ma'naviyatsiz, sudya, ma'naviyatsiz deb baqiradi. Ma'naviyat va madaniyat qo'shib olmasin lekin. Nimaga? Yo, uni kamroq ochsin-da. Nimaga madaniyat targ'iboti bilan mana Anvar Sanayev shug'ullanib kelyaptilar hozir stadionlarda. Ha? Yo, endi o'zi shundoq ham qo'shiqchilar ko'p hozirgi kunda. Yaxshi o'ynamayotgan futbolistlar bar jahon chempionatiga chiqa olmaymiz deb, ular ham artist bo'lib ketsa, undan ham ko'payib ketamiz-da. Madaniyatni o'rgan bo'lsa, sekin o'tib ketishi mumkin deb yaqqa. Lekin ularning ba'zilari ba'zi xonandalardan ancha iste'dodliroq. Qani? Aktyorlarimizdan ham iste'dodliroq bor, bilasizmi? Yo'q-e. Dumalab ketib qoladi-ku. Haqiqatdan ham simulyatsiyalarni zo'r ruxsat berishadi-da. Haqiqiy aktyor. Haqiqiy aktyor. Haqiqiy. Ertaga agar futbolchilarimiz haqida kino oladigan bo'lsak, aktyor kerak bo'lmaydi, o'zlari o'ynab berishadi. To'ppa-to'g'ri. Zo'r qilib. Nima bo'lganda ham umidimiz so'nmaydi. 2022 yil O'zbekiston jahon chempionatida ko'ramiz degan umiddamiz. Xudo xolasa chiqishadi, Mirshaka. Qarab turing mana. Mana shu gaplarimizga uyaltirib ham chiqishadi bizani. Bundan zo'riga uyalmagan, bundanga uyaladimi? Yo'q-e. Baribir bizani bir uyaltirib qo'yinglar, iltimos sizlardan. Iltimos sizlardan. Bir kun chiqib uzr so'raylik. Ha. Va'da beramiz. Siz jahon chempionatiga chiqqan kuningiz chiqib, mana shu bir qator turib, rasman uzr so'raymiz. Hamma aytgan yaxshi yomon so'zlarimiz uchun. Hozir Ravshan aka ham bir o'zi hadib jahon chempionatiga boraver zerikib qoldi. Rostdan ham sherik kerak ularga ham. Ana endi agar futbolchilarimiz unchalik xursand qilishmayotgan bo'lsa, lekin yoshlarimiz juda ham xursand qilishyapti, bizni xursand qilishda davom etishyapti va hozir taklif etmoqchi bo'lgan mehmonimiz esa o'shalar qatorida. Diqqat, hozir studiyamizga taklif etmoqchi bo'lgan mehmonimiz 4 yoshida Registon maydonida qo'shiq kuylagan. Ana 4 yoshida Registon maydonida qo'shiq kuylagan. 190 ta davlatda namoyish etiladigan ko'rsatuvlarda ishtirok etgan, ko'p bora 17 tilda qo'shiq kuylagan. Xo'sh, yana nima aytsam bo'ladi sizlarga? Turli xil tadbirlarda taqdim etiladigan tashakkurnomalar soni 50 tadan oshib ketgan ayni damda. Va siz ham men ham hali xayolimizga kelmagan natijalardan yana biri, uning muxlislari qatorida shaxsan Qatar malikasi ham bor. Qatar malikasi. Ha. Fan klubi a'zosi Qatar malikasi bu mehmonimiz. Dasturimizning bugungi mehmoni Jo'rabek Jo'rayev, marhamat kutib oling. Jo'rabek, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Rahmat, rahmat. Sizni ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Rahmat, rahmat. Nima yangiliklar? Yangiliklar yaxshi, ko'p. Ko'rsatuvlarga mehmonga boraverib o'rganmoqdi. Yaxshi yangiliklar ko'p, ijod davom etyapti. Yo'q, mana yozgi ta'tilga chiqdinglarmi? Maktabga bormayapsizlar? Yo'q. Hozir nima ishlar bilan shug'ullanyapsiz, masalan? Hozir ijod bilan. Xo'p, ijod qilganda nimani ijod qilyapsiz? Yangi qo'shiq yozyapsizmi? Yo bir qanaqadir filmlarda rol o'ynayapsizmi? Yo nima ish bilan shug'ullanyapsiz qani? Xudo xolasa, yana yangi qo'shiqlarni chiqaryapman. Tushunarli. Zo'r. Lekin men yozni qanday o'tkazdim degan mavzuda inshoni kim yozadi? Maktabga borsangiz so'raydi sentyabrda. Sentyabrda? Uyga vazifa berdimi? Boraman lagerga. Lagerga borasiz? Ha, boraman. Sinfdoshlar bilan o'ynab turasizmi? Ha. Jo'naqa ko'chada nima laylab, nima jo'naqa ko'chaga qiziqmaganman-da. Ha, maktabga borasiz, qaytib kelasiz, bo'ldi. Jot. Zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas. Siz hech o'ylaganmisiz, agar bolaligimdan san'atga kirib ketmasam bolaligim qanaqa o'tardi deb? O'ylaganman, bilmayman endi. Zerikarli o'tarmidi? Nimaga? Men hech tasavvur qila olmayman-da shu narsani qanaqa qilib yosh bola birlashtirishi mumkin hammasini. Men joyga kelsa maktab o'ziga ulgura olmay qolardim-da. Yo'q, endi amallaganmiz endi ozgina. Ozgina amallaganmiz. Lekin
juda ham ko'p emas edi vaqt haqiqatan ham. Sinfdoshlar bilan o'ynashga vaqt yo'q edi, futbol o'ynamasdik. Qanaqa narsa-da? Sal to'qilishdan keyin o'rgangansiz? Ya, endi ularni yaqinlarda o'rgandim, mana shu 1 yil ichida. Hozir biz e'lon qildik hammaga Qatar malikasi Jo'rabekning muxlisasi ekan, yaxshi ko'rar ekan juda ham deb. Aldaganimiz yo'q. Mana rasmi bor. Xo'sh. Qatar malikasi qayerda ko'rishib qoldingiz bu bilan? Nima uchun sizni qidirib keldimi bu yo'q siz qidirib bordingizmi bularni qidirib? Yo'q, meni Buxoroga uchrashish marosimiga taklif qildi. Qatar malikasi bilan uchrashish marosimiga. Qatar malikasi bilan. Keyin bordingiz? Bordim. Xo'sh, nima bo'ldi keyin? Keyin men arabcha tushunmayman, arabcha gapirdi. Arabcha gapirdimish. Tarjima yo'qmidi? Tarjima yo'qmidi, tushuntirib bermadimi? Yo'q, de. Yo'q edi-da. Ko'zlari qanaqa edi qarab turganda? Muloyim qarab turmidi? Achkita qo'ygan-ku, qarab turdi. Voy, ko'z qarashlardan ham bilolmaymiz endi u yaxshi gapirdimi, yomon gapirdimi sizga? Yaxshi gapirdi, voy. Kulib turmidi? Demak, yaxshi gaplarni gapirgan-a? Rasmga tushdingiz-ku. O'pib, quchoqlab. Yaxshi ko'rar ekan-da, demak, qaysi ashulalaringizni ko'p eshitgan ekan? Bilmadim, o'zidan so'ramadim, qanaqa qilib so'rayman. Ashulalaringizni qo'yib beray, ko'ziga qarab turmadingizmi? Qana qaysi biriga kuladi dedi. Xo'sh, siz demak yaxshilab gaplasha olmadingiz Qatar malikasi bilan, lekin borib suratga tushib keldingiz, ha? Endi arab tilini o'rganib olsangiz, xudo xolasa, keyin eslab tushunasiz nima deganini, ha? Eslab qoldingiz lekin arabchada nima deganini. Tarjimasini bilmasangiz ham. Bo'ldi. Demak, arab tilini tez-tez o'rganib, tushunib olishingiz kerak. Balki konsertga taklif etgandirsizmi Qatarga? O'shani aytaman deb. Hozir u bitirib u yoqda kutyapti, biz bilmaymiz, tushunmaganmiz. Ha, xudo xolasa. Xudo xolasa, shuning uchun arabchani o'rganib olib borish kerak. Jo'rabek, qarang mana, arab tilini bilmas ekansiz, uni ham bilib qo'ysangiz, siz o'zi 17 ta tilda qo'shiq kuylagan deb hozir mana Mirshakar aka sizni taklif qildi studiyamizga. Xo'p, endi qaysi tillarda kuyladingiz qo'shiqlarni? Ko'p tillarda kuylayman. Men o'zim buni tilini bilmasam ham quloqimda naushnik bilan eshitib yodlayman. Ha, sluxovoy yodlaysiz. Eshitib yodlaysiz. Tushunarli. Endi 17 ta shuncha ko'p tilni biladiki, u tilni nomlarini ham bilmaydi-da. Xo'p, qarang Jo'rabek, 17 ta tilda qo'shiq ijro etdingiz. Masalan, qaysi biri sizga osonroq kuyladingiz o'shani? Qaysi birini yaxshi ko'rasiz? Endi hammasi. Yo'q, qaysi bir bittasi bari, hammasi bo'lmaydi-yu, bittasi qaysi biridir. O'zingizga ko'proq yoqadi. Yo'q, qaysi biriga qiynaldingiz juda ham? Mana arab tangosini aytgansiz, to'g'rimi? Uni ham hech qaysini sizga. Tojikchada chaki-chaki borroq. Qaysi biri qiyinroq? Qaysinisi qiyin emas, chunki men san'at sohasidaman-ku. Qiyin bo'lmaydi menga. Mana. Ko'rdingizmi? Gap bo'lmaydi. Shuning uchun siz o'ylamang, hozir bunga gapni o'rgatib turishyapti deb. Yo'q, hozir o'rgatishmayapti. Kecha uyda o'rgatib qo'yishgan. Kecha uyda o'rgatib qo'yishgan. Demak, ana endi til haqida gaplashgan ekanmiz, yana bitta ajoyib yangilik bor. Bu bo'lsa ham New Fly High nimasida kitobida 5-sinf uchun darslik. Diqqat, nima uchun buni ochdik biz? Nechinchi bet edi? 23-sahifasi bo'lsa kerak. 23-sahifasi bo'lsa kerak. Hozir 23-sahifani topamiz. Mana 23-sahifa 6-darsda Jo'rabek Jo'rayev haqida ma'lumot keltirilgan ingliz tilida. Buni men o'zim ham bilmagandim. Samarqandga tadbirga borganimda anu bitta o'rtoqlarim bo'ladi-ku, ya'ni. Qarasam 5-sinf u yoqda nimalar opa akalarim ekanda. Jo'rabek, siz bizni kitobimda borsiz, kitobimizda borsiz deb turib, hammasi yugurib kitoblarni olib kelishyapti. Dastxat qo'ydirib olishdimi kitobga keyin o'sha joyiga? Ha. O'sha varaqiga dastxat qo'yib berdingiz-a? Mana. Hali 4-sinf o'qib turib, kitobga chizishni boshlashdi mana. Yaxshi emas bu. Yo'q, nima bo'lganda ham bu juda ham ajoyib natija, tabriklaymiz sizni. Tabriklaymiz. Demak, hozir 5-sinf o'quvchilari ingliz tilini Jo'rabek misolida o'rganishyapti. Jo'rabek, demak, who is this boy? Bu yigit kim? Sekin javob berishadi ekan. Yana savollari bor ekan. Xullas, agar mana shu savollarga to'g'ri javob bersangiz, ingliz tilida ham ingliz tilini o'rganasiz, ham Jo'rabek bilan yaqindan tanishasiz. Rasmlari hammasi bor. Men hali shu yoshga kirib, bitta-bitta kirgan kitobim bu yotoqxonaga kirib chiqish ro'yxat kitobi. Boshqa kitobga hali kirganimiz yo'q. Ijod bilan bandman deyapsiz, ijod bilan bandman deyapsiz. Nechta savol bersak faqat. Oxirgi borgan joyingiz gastrol yoki konsert yoki mehmonga qayerga bordingiz? Qozog'istonga bordim, yangisi. Qachon? Yaqindada. Yaqinda, men kunlarni sanamayman, yaqinda. Kun sanashga vaqtim yo'q, ijod bilan bandman. Menda ma'lumot bor, o'qib beraman hozir. Qozog'istonda bo'lib o'tgan yosh ijrochilar festivalida qatnashib,
oliy mukofotni qo'liga kiritib keldi. Grand Prix oltin nota. Oltin nota. Bizda bu mukofot hozir bor. Hozir siz batafsil tushuntirib berasiz bizga. Bu nima mukofot edi, nima uchun berishdi va biz nima qilishimiz kerak Minora guruhi bilan birgalikda shunaqani qo'lga kiritish uchun. Xo'sh, mana. Bu oltin nota, to'g'rimi? Birinchidan, rostdan ham oltinmi, zargarlarga tekshirtirdingizmi? Ayo, nima bo'lsa ham berdik-ku, sovrin. Yashang, to'ppa to'g'rimi? Materiali muhim emas, muhimi nech pulga sotsa bo'lsa. Xo'sh. Siz nechta davlatdan kelgan ishtirokchilar orasidan birinchi o'rinni oldingiz bu yerda? Uni menga aytishmadi, lekin buni Aliya Nazarbayevna o'z qo'li bilan menga topshirdi i o'ziga yasattirgan ekan buni-da. Ha. Sovringa esa kumushini yasattirgan ekan. Kumush rangini. Demak, agar siz Aliya Nazarbayevga yoqmaganingizda kumushini olishingiz mumkin bo'lardi. Lekin yoqib qolganingiz uchun sizga oltinni berishdi. Katta sovg'asi, eng juda ham o'sha konkursda eng katta sovg'asi mana shu ekanda. Gap bo'lishi mumkin emas. Yana bir marta. Eng katta shu ekanmi? Siz eng kattasi shu, eng zo'ri shu ekan. Bu shunchalik zo'r ekanki, buni hech kimga berishmoqchi ham emas ekan konkursda. Kumushidan, kumushdan yasalgani bor ekan, o'shani berishmoqchi ekan, lekin Jo'rabekni ijrosi shunchalik yoqqanidan Aliya Nazarbayev shaxsan o'zlari chiqib topshirishdi. Shuning uchun Aliya Nazarbayevna menga shuni bergani uchun katta-katta rahmat aytmoqchiman va Qozog'istondagi muxlislarimga ham juda ham katta rahmatimni aytmoqchiman. Rahmat. Biz ham Qozog'istondagi barcha muxlislariga rahmatimizni aytib qolamiz. Hozir bu shunchaki balandparvoz gaplar emas, chunki haqiqatan Jo'rabekni Qozog'istonda ham, umuman O'rta Osiyo va O'rta Osiyodan tashqari boshqa joylarda ham muxlislari juda ham yetarli, chunki birinchi kanal orqali efirga uzatiladigan Pust Gavariyat ko'rsatuvi 190 ta davlatga translyatsiya qilinsa, o'sha dasturda 4 marta menimcha aniq 4 marta ishtirok etishgan va 4 marta ishtirok etganda ham sabab juda ham aniq YouTube tarmog'idagi millionlab tomoshalar sabab bo'lgan bu narsaga. Bitta chaki-chaki boro klipi 40 million marta tomosha qilingan. Doston aka, 40 million marta. Gap bo'lishi mumkin emas. O'zbekiston aholisi 32 million bo'lsa, demak kamida 8 million tashqarida ham muxlislari bor Jo'rabekni. Agar ham O'zbekiston ko'rgan bo'lgan taqdirda. Haqiqatan. Lekin bu muxlislar haqiqatan butun dunyo bo'yicha tomosha qilishgan va o'sha paytda necha yoshda edingiz? Chaki-chaki boro paytida? 4 yosh edim. 4 yoshda edingiz. O'sha qo'shiqdan keyin Registonda qo'shiq kuylagansiz. Qanaqa bo'lgan 4 yoshda Registonga chiqish? Menga men u paytda endi qanaqaligini ham tushunmagandim. Bo'yi mikrofondan sal balandroq bola. Endi mana sekin-sekin ijodga kirib kelayotganimda uni tushunmagandim, nima qilmasdan shu tavakkal qilib aytganman. Siz o'ylagansiz, shunchaki uyda qo'shiq aytayapman, faqat mehmonlar juda ham ko'p ekan bugun. Ya unaqa emas endi. Ha, ozgina tushunardim, baribir 4 yosh yosh bola emasman-ku, 4 yosh. Ha, ja unchalik anaqa qilib tashlamang. Unchalik yerga o'rib tashlamang. Jo'rabek, qarang, mana hozirgi kunda qo'shiq kuylayapsiz. Juda ham ko'pchilik muxlislaringiz bor, sizni yaxshi ko'rishyapti. Endi ko'pchilik bir xonandalarni bilamizki, masalan, men ham sizga o'xshab yoshligimdan qo'shiq ijro etganman. Bilaman. Dilshodbek Kattabekov ham yoshligidan qo'shiq ijro etgan, rollar ijro etgan, to'g'rimi kinoda? Hozirgi kunda mana Dilshod Kattabekov, men, yana sanoqli san'atkorlar, yoshligidan qo'shiq aytgan san'atkorlar ijodni davom ettirishyapti. Katta bo'lganlardan keyin. Siz mana hozir ijod qilyapsiz. Keyinchalik bir o'ylab ko'rdingizmi? Katta bo'lganingizda kim bo'lmoqchisiz? Ha, men katta bo'lsam balkim Hofizi Qur'on bo'larman, balkim shu san'at sohasini olib ketarman, balkim siyosatshunos bo'larman. Ham haqiqatdan ham mana yozilgan ma'lumotlar bo'yicha bo'sh vaqtlarida Jo'rabek O'zbekiston 24 kanalini axborot ko'rsatuvlarini tomosha qilishni yaxshi ko'rar ekan. To'g'ri. Xo'sh, nimalar bo'ldi kecha axborotda? Nimalarni aytishdi? Kecha axborotda to'g'risi ko'rmadim kechagisini. O'tgan kuni nima bo'ldi axborotda? Bilmadim. Endi men buni vaqtingiz bo'lganda ko'rasiz. Vaqtim bo'lganda ko'raman, lekin juda ham siyosiy ishlarga qiziqaman. Tushunasiz, demak, nima haqida gap ketyapti, nima bo'ladi? Hammasini tushunasiz. Yalpi ichki daromad qancha bo'lyapti? O'rtacha pensiya yoshi, o'rtacha yashash davomiyligi, hammasini tushunasiz demak, ha? Gap bo'lishi mumkin emas, qarang-a mana. Men hali o'zim tushunmayman shu aytgan narsalarimni.
Atayrab tayyorgarlik ko'rib keldim. Bugun Jo'rabek tushunsa deb. Lekin nima bo'lgan taqdirda ham, nima bo'lgan taqdirda ham boydan bir gaplashamiz. Maktab nima bo'ldi? Maktab nima bo'ldi deb. Xohlaysizmi, yo'qmi? Bolalik bir marta beriladi odamga, to'g'rimi? Ertangi katta bo'lib qolasiz, keyin boshlandi mana hayot tashvishlari, u yoqqa bor, bu yoqqa bor. Shuning uchun hozir bolalik nashidasini surib oladigan paytda. Ha, men ham suraman shunaqa. O, mana yashang. Men xuddi shu narsa haqida gapirmoqchi edim hozir sizga. Siz bolaligingizdan foydalanib, biz ham hozir biroz bolalikka qaytmoqchimiz. Kichkinagina konkursimiz bor. Biz bolaligimizda o'ynagan bir o'yin bo'lardi. Hozir shu o'yinni Jo'rabek bilan birgalikda o'ynab ko'ramiz. Bilmadim, bular o'ynab turishadimi yo'qmi hozir. Agar o'ynab turishsa, yutib qo'yishlari aniq. Biz ham yoshligimizda yomon o'ynamaganmiz bu o'yinni. Nechin 4A mi B-misiz? 4A. 4A. Demak, MTV Show dasturida 4A da katta tanaffus. Marhamat, sizni studiyamiz markaziga taklif etamiz. Aziz teletomoshabinlar, 4A katta tanaffus. Biz hozir Jo'rabek Jo'rayev bilan. Xo'sh, nima bu? Ketka. Ketka. Ketka o'ynaymiz. Qani kim yutadi ko'ramiz. Bizimcha qarib qolganimiz yo'q menimcha. Demak, 5ta, 6ta, 7ta sizga. 1 2 3 4 5 6 7tasi menga, ko'p o'ynamaymiz. Bularni men egasiga qaytarib berishim kerak. Bo'lmasa mahalladagi bolalar meni dabdalam chiqarib tashlaydi. Xo'sh, qani bittasi, bitta bilan boshlaymiz. Kim birinchi? 4 3 siz birinchi ekansiz. Qani? Ha, yo'q. Hoba! Ey, men emasmi? Yana? Yana bitta men yutdim-ku. Yo'q, o'zgarib ketdim qoidalar. Yo'q, yo'q, yo'q. O'zgarmagan-ku? Qoidalar bir xil, ha. Hozir mirshakarligani. Ana yonga bunda shamol qilib yuboring birpas. Yonga shamol qilib olib ketadi, shamolni o'zi olib ketadi. Ho, to'g'ri bo'ldi mana. Ha. Opa! Oh, ana! Yana! MTV Show YouTube'da! İkitede, ne? Jo'rabek! Yaxshilab! Qani, xo'sh! 23 ming, sizde 600... Hey, man birinchi boshlayotganman. Qani? Opa! İkite! İkitesi, uçtası! İkite! Bankrot qilasiz-ku meni? To'rtta! Yo, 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 bu o'girilmadi, o'girilmagan ham to'rttamiz. Yo, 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 qani? Ha. Yo'q. Ey, o'xshamadimi? Ya, yana o'xshamadi. Qani mana navbat menda. Yo'q. Opa! Bo'ldi. Qani endi yana? 3tadan. 3ta. Oo, 3tadan. Xo'sh. Qani? 6 900 3000 10. Ha, 10000 bor ekan menda. Men birinchi boshlayotganman. Men birinchi boshlayotganman. Qani pechat qo'yasmi yaxshilar? Bosib qo'yasmi yaxshilar? Ayo. Yo'q, shundaymi? Yi? Opa, hammasi. Hammasi. Nechta qoldi? Bittadan. Bittadan. 500 900 siz boshlaysiz. To'xtang. Qani? Yo'q. Uri. Opa, ikkalasi ham. Bittadan. Bittadan. 50. Xo'sh. Siz boshlaysiz. Mana shuni yutsangiz, men hammasini beraman. Yo'q. Opa. Siz qo'lingiz qo'l. Qo'lingiz qo'l. Kuhdeng sizga ham qo'l bo'ladi. Mana kuhdeng qo'l bo'ladi sizga. Qani, xo'sh. Yo'qmi?
Mana. Mana oxirgisimi? Oxirgisi. Mana. Yoq, bo'lmadi. Mana navbatim. Mana navbatim. Yoq, siz navbatingiz. Opa! Opa, ikkalasini ham. Gap bo'lishi mumkin emas. Gap bo'lishi mumkin emas. Demak, 4-A katta tanaffus Jo'rabek Jo'rayev g'olib bo'ldilar. Aziz teletomoshabinlar, bugungi dasturimiz mehmoni Jo'rabek Jo'rayev bo'ldilar. Sizga katta rahmat. Mana sekin, opa. Sizni ko'rganimizdan juda xursand bo'ldik, suhbatlashib. Ishlaringizga omad, ijodingizga muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Yana keling, xo'p? Albatta kelaman, Xudo xolasa. Biz esa siz yurtdoshlar sizlar bilan xayrlashamiz. Keyingi ko'rsatuvlarga o'zingizni tayyorlang. Agar menga bo'lgan sevging chin bo'lsa, agar tanlaganing jonim men bo'lsa, uzatun qo'ling menga, sevgim timsolim uzukda qayunga, bir umrga. Kel yashaylik biz birga, bizning ertagimizda, do'stu dushman ichida. Oxirgacha eng so'nggi nafasgacha to'lim ajratguncha yaxshi